2004 yillari taxminan qurilishda ishlab yurardim, remont ustalarining ishlarini qilib yurardim. 2005 boshlarida Rossiyaga ketgandim va 6 yil davomida Rossiyada ishlaganman. Biznes qilishga harakat qilganman, lekin bir tiyin pul yo'qmagan. Inshaalloh shu bilim ekan, bilim bor ekan, shu bilimlarim orqali hozirgi paytda o'zim biznesimga egaman va shu olgan bilimlarimni biznes boshladigan kursda, onlayn kursda hammasini o'rgatib ketyapman. Onlayn kursimizga qo'shiling, siz ham biznes qilishni o'rganing. Hozirgi paytda sizlar uchun mana shu tashkilotdagi biznes marafoni sizlarga hayotiy maqsad topishni, mana shu har bitta yo'nalishdan o'zlaringizga maqsadlaringizga, orzularingizga harakat etgandek boy bo'lib baxtli yashash uchun tashkil qilinyapti. Xo'p, endi kim ijtimoiy tarmoqlardan foydalanadi? Zo'r. YouTube'dan bor. Xo'p, o'rtacha yoshlar bir kunda 4-5 soat vaqt ijtimoiy tarmoqda o'tkazishadi. Bu TikTok, YouTube, Telegram, yana like bor, hatto Facebook'da o'tkazishadi. Lekin do'stlar, mana bitta savolda hayotda ikkita muvaffaqiyatli odamlar bor. Biri boy odam muvaffaqiyatga erishgan, ikkinchisi kambag'allikka urushib ketgan. Ikkovi ham bir xil. Ikkovi ham sizlarga o'xshab bir paytlar bitta maktabda o'tirgan, bitta sinfda o'tirgan, bitta institutda bitirgan. Lekin 5 yil bo'yindan keyin hamma har xil yo'nalishda bo'lyapti. Kimdir boy bo'lyapti, kimdir kambag'al bo'lyapti. Nima uchun degan savolga javob. Nima uchun? Bitta narsa faqat ilm uchun. Faqat ilm uchun. Ikkita odam, bitta boy, bittasi kambag'al bo'lyapti. Ko'p yoshlarimiz agro yo'nalishda ham harakat qilyapti, biznes yo'nalishda ham. Ikkovga 24 soat vaqt sarflanyapti. Sizlardan do'stlar, hammalaringizda 24 soat vaqt bor. Xuddi shunday Biznesda 24 soat bor. O'sha rahmatli o'tib ketgan Steve Jobsda 24 soat vaqt bo'lgan. Lekin hammasini kelajagi hal qilib bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqdan foydalanish degani bu o'tirib turib, kereksiz narsalarni ko'rish emas. Ijtimoiy tarmoqdan foydalanish degani bu sizga informatsiya olayotganingiz. Siz mana hozir boy bo'lish deganingizda zarar hamma ko'rib turadi. Endi bitta ikkita odam qoldi. Agar sizlar konkretni kelajagingizni yaxshi yashamoqchi bo'lsangiz, baxtli yashamoqchi bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlardan har kuni o'zingizni maqsadingiz uchun kamida bir soat to'g'ri yo'nalishda foydalanishga harakat qilish kerak. Siz dehqonchilik qilmoqchimisiz? Bizda endi asosiy mana mavzu berilgan dehqonchilikdan to'g'ri foydalanish. Xo'p, menga qiziq. O'zi dehqonchilik bilan shug'ullanganlar bormi? Yo'q, ularga salom bo'lsin. Yana qo'l ko'tarlar ko'rinchi kimga qiziq? Konkretda dehqonchilik yo'nalishi bo'yicha so'r bo'lishdi. Vabshe gapi. Qaranglar. Dehqonchilik yo'nalishi bo'yicha agar sizning biznesingiz internetda yo'q bo'lsa, demak siz yo'qsiz. Ko'pchilik aytadi, men kartoshka chiqaraman yoki pomidor yetishtiraman, bozor yaxshi emas, ketmaydi, o'qimaydi. Hozirgi paytda do'stlar, hozirgi paytda texnologiya shunaqa rivojlanadiki, agar siz dehqonchilik yo'nalishida bo'lmoqchi bo'lsangiz, haligi bitta negir bola bor-ku, bunday qilib ko'rsatam. Bo'ling. Hozirgi 4-ta 5-ta spiker chiqib ko'rsatishdi, dalatni ko'rsatishdi, agro olamni ko'rsatishdi, to'g'risi agro marketni ko'rsatishdi. Bular hammasi uchun o'sha dehqonchilik yo'nalishi bo'yicha siz, mayli siz haligi yeringiz kontrolmas, mayli sizda 10 sotik bo'lsin, 10 sotik teplitsaga kelasiz, pomidor yetishtirasiz, kartoshka nima yetishtirishdan qat'i nazar, odamlarda birinchi bo'ladigan muammo bu savdo soti. Qayerga sotishni bilmaydi, kimga sotishni bilmaydi. Qimmatroq sotishni xohlaydi-yu, lekin qayerga borib nima qilishni bilmaydi. Mana sizlarga platformalar tayyor. Endi qizim zo'r joy berishdi, bitta o'rinda ishdi. Foydalaninglar, ijtimoiy tarmoqda faqat kirib, kimdir hayotini o'rganish, kimdir nimadir qilishini, haligi nima deydi, futbolchilar Ronaldo qachon tug'ilib, qachon nima bo'lgan hammasini bilishadi. Lekin o'zining sohasiga oid narsani o'rganishmaydi. Keyin kimdir mana o'sha fermerlarga o'zi qiziq mana shu dehqonchilarga kim o'zini savdosini o'sha chiqarayotgan mahsulotlarini
sotish kerak. Fon sotish uchun nima qilasiz? Bankni gapni ko'ringlar, bu xotirjam bo'laveri, chiq xotirjam deb bitta ish qilsangiz, hech baho qo'yayotgan yo'q. Ha, yana? Xo'p, endi YouTube registratsiya qilish bepul. Mutlaqo bepul. Facebook, xuddi shunday Instagram bepul. Mahsulotlaringizni agar sizlar qimmatroq narxga sotmoqchi bo'lsangiz, qachon narx oshadi? Qachon qimmat bo'ladi? Qachonki sizning mahsulotingizga talab ko'p bo'lganda, qachonki ko'proq odam sizni bilganda, ko'proq odam sizga kelganda, sizda o'zi atagicha bo'lsa 500 kilo odam bandori bordir, lekin o'sha 500 kiloga bitta xaridor bo'lsa, siz xohlagan narxni sotasiz. Voy bozorda arzon o'tirsam yo'q, do'stlar. Agar klient sizga ishonsa, sizga ishonch bildirsa, sizni mahsulotingiz zo'rligi, siz ikki barobar, uch barobar qimmatga olishga tayyor. Xo'p. Kimga YouTube'dan haligida o'rmon ekan zo'r raqamni ko'rsatib berdi. Million dollar. Aslida bu bo'ldi 2018-yili 270 million dollar daromad qilgan 6 yoshli bo'ldi. Kim YouTube'dan o'zini mahsulotini reklama qilib, yoki xo'p, agro yo'nalishda bo'lmaganlarga uchun kim YouTube'dan daromad qilishni o'rganmoqchi? Вообще topmoqchi. Zo'r. Xo'p. Eng asosiy hozirgi paytgacha mingtaga yaqin shogirdim bor YouTube ijtimoiy tarmoqlar rivojlanishi bo'yicha. Ularda ichida dehqonchilik yo'nalishi bo'yicha, chorvachilik yo'nalishi bo'yicha hamma sohada bir shogirdim bor, to'g'risini aytsam, yoshligidan otasini bilib qo'y boqishga shug'ullandi. Mana shu shogirdim 1.5 million so'm olib ishlaganda, men esa sano niyim bilan, sano 15 yillik qo'y boqish tajribam bilan oyiga bemalol 10 ming dollar topsam bo'ladi, desam ishonmaydi. Qanday qilib deganda, men YouTube orqali deganman. YouTube orqali qanday qilib qo'y boqib turib pul topsa bo'ladi deganda, shunchaki o'zingizga qilayotgan o'sha professionalligingizni, qaysi sohada professionalligingizni ijtimoiy tarmoqlarda siz faqat ko'rish uchun emas, informatsiya berish uchun foydalaninglar. YouTube'da qilayotgan ishingizni shunchaki qo'yib turdingiz. Hozirgi paytda hammalaringiz telefon bor. Asilbek uz adashmayotgan bo'lsa kanal nomi kirsalaring, asosiy bo'lgan yo'nalishi chorvachilik, qo'y boqish bilan shug'ullanadi. Qashqadaryodan qo'yni sotib oladi, Surxondaryoga sotadi. Shu yo'li bir oyda 1.5 million ichida otasiga mashina berdi, chetdan o'ziga mashina oldi. Hozir menimcha 2022-yilda otasini hajga yuborishga tayyorlanadi. 37 ming dollar. Nimani evaziga bu narsa kelishsiz? Shunchaki o'zini qilayotgan ekspertligini, qilayotgan dehqonchilik qilyapsizmi? Pomidorni zo'r yetishtiryapsizmi? Farqi yo'q, qanaqa dehqonchilik yo'nalishida harakat qilayotganingizni o'sha narsani YouTube'ga qo'yishni boshlanglar. Sizni sraz oldindan aytib qo'yaman, juda ko'p odam savol beradi, qanday qilib tez savobini ko'paytirsam bo'ladi degan savol. Buning uchun oddiy bitta sir bor. 100 ta video yuklang. Birinchi 100 ta video yuklang. 100 ta video yuklagan uchun natijani kutmang. Birontasiga kelib, "Voy, nima deyishni kutmang." Shunchaki 100 ta video qilishni boshlanglar. O'zingiz ekspertligingiz bo'yicha, mutaxassisligi bo'yicha farqi yo'q. Shuni 100 ta videoni yuklashni boshlang internetga, sizga klient paydo bo'ladi. Odam ham paydo bo'ladi. Monetizatsiya daromadi bor, Amerikadan dollar oylik to'laydi. Uni ham yonadi. Uni ham olasiz. Sizni savdo sotuv yo'nalishi uchun yo'l qo'yilgandan keyin, siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, siz daromad qo'shib olasiz. Men aytganim bo'lar, sizlar uchun fantastika bo'lishi mumkin, qanday qo'y boqayotgan bo'lsa, oyiga 3 ming dollar topish O'zbekiston sharoitida. U shunchaki bo'lsa, qo'yni sotib oladi, qo'yni upakovka qiladi, keyin YouTube'ga joylaydi. Klient chiqqandan keyin sotadi. Bo'l. Haliga mana qilinglar. Sizlarga men Oybek Kosimov edim. Kontentda fikrim foydali bo'lgan bo'lsa, sog'ingiz. Maqsad sari men doimiy ishlayman. Maqsad sari harakatdan to'xtamayman. Sizlardan 24 soat, mendan 24 soat. Bizani Xudo xolasa olar, albatta keyin zo'r spikerlarimiz bor, ustozlarimiz keladi. Foydali. Yana bir bor savol. Kim baxtli va boy yashamoqchi? Sağ olun, rahmet.